Va nihoyat keldik iymondan so'ng hech bitmaydigan mavzuga. Ya'ni turmush hayotiga. Iymon bu dunyoda ham, u dunyoda ham davom etadi, xuddi er-xotinlik ham shunday. Qarang, yoqadi, ha? Hamma shu mavzuda guldek ochiladi, ha? Boshqa mavzularda ham shunday bo'lsa-ga. Endi insonlar tarafidan ko'p savollar kelyapti. Savollarning aksariyati shundayki, uchrashuvga chiqqanimda qanday savollar berishim kerak. Shu va shunga o'xshash savollar. Savollar ichida savollar. Turmush qurmoqchi bo'lgan kishimga o'tmishimni aytsam bo'ladimi? Turmush o'rtoq tanlayotganimda e'tibor beradigan taraflarim. Shunaqa savollar. Va yana tuyg'ularga qarab otilganlar, tuyg'ularga qarab ish qilganda mantiq ishlamay qoladi, bilib qo'ying. Og'a, men uylanishga tayyorlanmoqchiman. Bunga qanday tayyorlanishim kerak? Shunday savollar. Senda bormi birorta savol? Ha, shu mavzuga oid 100 ta iqtibos o'qib chiqdim lekin. Endi bu turmush qurishning haqiqatiga kirishdan avval adabiyotiga kirsak. Bir singlimiz shunday debdilar. Turmush g'alati narsa. Turmush o'rtog'im bilan janjallashib qolsam ham, lekin ko'ylaklarini tutdik qilyapman. Yana biri shunday debdi. Balki fizika kitoblari yozmas, lekin sensizlik men ko'tara olmaydigan kuchlardan biridir. Ha, yana biri shunday debdi. Eng zo'ri bir tomonlama sevgi. O'ylov yo'q, tashvish yo'q, boyagina ajrashdim, xabarim yo'q. Tavba, astag'firulloh. Yana bitta hazilomuz izoh. Qiz so'rabdi belgili bo'lgan yigitidan. Bir-birimizni yaxshi tanib olishimiz kerak. Sizga ko'proq kartoshkali bo'g'irsoq yoqadimi yoki pishloqli bo'g'irsoq yoqadimi deb so'rasa, yo'q, menga bo'g'irsoqdek yuzingni tishlamoq yoqadi dermish. Ey yigit, och qolasan. Shu uylanib olguncha xo'p deb turgan. Xo'p, yana biri shunday debdi. Biri sevib qolsa, hatto mahalla do'konlariga ham kirib saromlashishni boshlaydi. Menimcha ichida to'lib toshib borayotgan sevgi isrof bo'lmasin deb uni boshqalar bilan bo'lishishni xohlaydi. Yaxshi jumla. Ya'ni tushungan tushunda boshidan o'tgan biladi. Yana bir shunday jumla bor. Odam uyiga borib eshikni taqillatarmish. Va xonim eshikni ochib shunday debdi. Axir kalitingiz bor-ku, nega eshikni taqillatasiz debdi. Ey, seni yugurib kelib eshikni ochishingning mazasini senga qanday ta'riflab beray? Sen o'zingga o'zing eshik ochib ko'rmagansan-da dermish. Ismoil, senda qalay bo'lyapti, birodar? Ha, men ham bir qonun tushirdim. Ikkinchi oilalik yilimda 3 yillik yozdirib qo'yibman, bilmay. Ikkinchi oilang? Oilamda ikkinchi yilda 3 yil yozdilar. Shu xotining bilan ikkinchi oilang, ha? Yo'q, o'sha xotinim bilan oila qurganimizga 2 yil bo'lganda demoqchiman. Ha, bo'ldi. 2 yilligini nishonlash uchun bir nimalar yozdirdim, qarasam 3 yil yozdirib qo'yibman, bilmay. Keyin keliningiz hayron, siz nima demoqchisiz deb. To'ydim sendan degan deb bo'lganda, ha, u shunday deb o'ylagan. Ismoil, ochiq bir insonsan. Och qoldingmi o'sha kun? O'sha kuni uyda qozon qaynamadi. Qorong'u kechada suvsiz ham qoldingmi? Yo'q, unday bo'lmadi-yu, lekin suvsiz qolganim yaxshi. Yo'q, 2-3 kun kular yuz ko'rmadim. 2-3 kun. Mehr ko'zda bo'libdi-ku, birodar. Fotih, senda nima gaplar? Qachon uylanding? 2 yil bo'ldi. Hammasi yaxshimi? Ha, yangi yilni nishonlanmas qildim. Zo'r-ku, ya'ni men shunday erkakman deysan. Shukr, ustoz, shukr. Uyga qanday kiryapsan? Yo'q, hammasi joyida. Shu payt bir qiziqchini gapi esimga keldi. Xotinidan qo'rqmaydigan bormidi? Biz aldama. Ha, birinchi yil qiyinchiliklar bor. Ya'ni gaplaringga aminsan, ha? Ha, albatta, ustoz. To'g'ri, boshida aldamayman. 1-2 tortishuvlar bo'ldi. Kelishib ketdik. Ya'ni shunchalik oson bo'ldimi? Qaydam, ustoz, 6 oy bosh og'riq kasal bo'ldi. Nima qilding? Ismingni xo'p bo'ladiga aylantirdingmi? 6 oy ismlari xo'p bo'ladi bo'lganda. Mayli, hazil o'z yo'liga. Endi bu tarafga o'tsak. Men boshidan rejalashtirdim. Unchalik qiyin bo'lmadi. To'yimizni 31-dekabr kuni qildim. Buning ustiga ikkimizni ham tug'ilgan kunimiz 31-dekabr kuni edi. O'sha kuni 3 ta yaxshi kun. Shuning uchun bizda unchalik muammo bo'lmadi. Faqat bolani 31-dekabrgacha olib bora olmadik-da. Xo'p, men eshitishimcha, sizning oilada so'nggi so'zni sen aytarkansan, ha? Ya'ni xo'p bo'ladi deb. Bir hazil bor edi-ku. Meni uyda sigir emas, Sherxon kutyapti degan. Ha, eshitganman. Biroz hazillashgandek bo'ldi, ko'p kulib yubordi. Kechga borib yig'lamasak bo'ldi. Insonga inson qo'li bilan davomiy musibatlar kelishi mumkin. Ya'ni o'ziga o'zi musibatlar yaratishi mumkin. Ko'pchilikda davomiy oila bilan muammolari bo'ladi.
Ba'zan xotinga, xotin esa eriga musibat bo'lishi mumkin. Ba'zida shunday paytlar bo'ladi, "Ya Alloh" deb yuborasan. Bu bugungi kunda aksariyat oilalarda bo'ladigan narsa. Men hozir sizga bugungi kundagi yuzaki tekshirilgan statistikani ko'rsatsam, yangi turmush qurganlarning 3dan 1 ajrashib ketyapti ekan. Bizga ko'pchilik aloqaga chiqadi. Oila qurganimga 1 yil, falon oy bo'ldi, to'yib ketdim degan xabarlar keladi. Oila qurgandan keyin o'rtada yaqinlik paydo bo'ladi. Ya'ni tashqarida bo'lgan payt ikki juft bir-biriga shirin ko'rinishi mumkin. Biz uni uzoqdan kimligini bilmaymiz-ku, to'g'rimi? Ammo o'rtada yaqinlik paydo bo'lgandan keyin biz uni yaxshiroq ko'rishni boshlaymiz. Asl yuzini ko'ra boshlaymiz. Va bu shaklda inson insonga zulm qilib qo'yishi ham mumkin. Ko'pincha bu muammo yangi turmush qurganlarda bo'ladi. Lekin boshqa tarafdan qarasak, mana bu ikki jumlani bilishimiz kerak. Boshimizga keladigan musibatlarda ikki xil sabab bordir. Birinchisi zohiriy sababdir, ya'ni ko'ringan sabab. Ya'ni yuzaga ko'rinib turgan sababdir. Bunga muhattab insondir. Ikkinchisi qadariy sabablar. Bunga muhattab Allohu taolodir. Bu ikki xil tarafni bilishimiz muhimdir. Sabablar nuqtai nazardan kelgan musibatlarda inson huquqi haqida gap boradi. Taqdir nuqtai nazardan kelgan musibatlarda esa Allohning huquqi haqida gap boradi. Eskilarning bir gapi bor. Boshingga bir balo kelsa birodam emas, o'zingdan ko'r degan. Yana shunday gaplari bor edi. Choylari to'kilib ketsa, kimga yomonlik qilgan ekanman-a deb qo'yishardi. Chunki ular qoqilib ketgan toshlariga, zohiriy sabablarga qaramaganlar. Oyog'im toshga nima uchun qoqildi deb qadariy sabablarga qaraydilar. Ya'ni shunday deyishgan, men nima xato qildimki, taqdir menga shunday hukm qildi deb. Bugun oilalarda boshimizga keladigan muammolarning bir qanchasini tamal toshini ko'rsatib beradi. Bizni o'tmishda o'zimiz bilib bilmay qilgan gunohlarimiz bo'ladi. Ya'ni sen eng quvonchli davringda taqdir seni shu taraflama jazolashi mumkin. Bir u yoqdan, bir bu yoqdan, bir u yoqdan, bir bu yoqdan shapaloqlar urib. Kimgadir eri xotiniga jazo, kimgadir xotini eriga jazo yoki ma'lum bir muddat sinov bo'lishi ham mumkin. Xo'p, endi savollarga o'tsak. Ayrim taqvodor kishilarning qarang, kim haqida gap ketyapti? Taqvodor kishi haqida. Dunyoga berilgan ayollari sababli juda ko'p aziyat va qiyinchiliklar chekishining sababi nimada? Bu atroflarda ushbu turdagi hodisalar juda ko'p uchraydi. Taqvodor yigit uylanibdi, lekin unga umuman teskari juft nasib qilibdi. Xo'p, bu yigitga shunday ayol loyiqmidi? Nega taqdir shunday bo'ldi? Buning bir necha taraflari bor. Haligi bu e'tiqodli yigitning o'tmishda qilgan gunohlariga taqdirning bergan jazosi ham bo'lishi mumkin. Bu bir. Ikkinchidan shu ayolni davolash uchun shu e'tiqodli yigitga Alloh shu mas'uliyatni bergan bo'lishi mumkin. Agar yigitning o'tmishda qora ishlari bo'lgan bo'lsa, ham bu unga jazo, ham unga berilgan vazifadir, ya'ni ikki taraflama. Ya'ni zohir tarafdan ko'rsak bu unga loyiq emas deb ko'rinishi mumkin, lekin bu yerda biz bilmagan formulalar ishlayotgan bo'lishi mumkin. Xo'p, buning uchinchi tarafi, yigitning o'tmishi umuman olganda har tarafi toza bo'lsa unda nima bo'ladi? Unda bu unga berilgan sinov bo'ladi. Balki bir muddatlik, balki butun umrlik. Qarang, unutmang, bu yoqda faqat gap erkaklar tomonidan ketayotgani yo'q, ayollarga ham tegishli. Savol bu tarafdan bo'lgani uchun shunday tushuntiryapman. Qarang, o'xshamasligiga sabab turfa xil bo'lishi mumkin. Ya'ni tarbiya masalalari, ota-onasi tarbiya qila olmagan yoki siz tarbiyasini qochirib qo'ygansiz yoki boshqa. Buni faqat Alloh biladi yoki sinchkovlik bilan o'rganib chiqsangiz o'zingiz bilishingiz mumkin. Yana bir tarafi bor, yaxshi turmush o'rtoq tanlashda payg'ambarimizning hadislariga amal qilmagan bo'lishingiz ham mumkin. Ya'ni faqatgina nafsingizga yoqqan insonni tanlagan bo'lishingiz mumkin. Musulmon o'zi nima uchun oila quradi? O'z majburiyatlarimizni bajarish uchun. Lekin hozirgilar turmush quryapti, lekin nimaning ustiga turmush quryapti? Musulmon bo'lib uyidan bir marta Qur'on ovozi eshitilmasa, uyda tafakkur majlislari bo'lmasa, faqat ovqat haqida gaplashaversa, dunyo haqida gaplashaversa, parda orti haqida gaplashaversa, bu oila nima bo'ladi? Oxirat haqida gaplashilmasa, payg'ambarlar, sahobalar siyrati haqida gaplashilmasa, bu oila barbod bo'lmay qaysi oila barbod bo'lsin? Zohirda bunday bo'lishi kerak emasdek ko'rinishi mumkin faqat. Endi qarang, payg'ambarimizning bir hadislarini o'qib beraman sizga. Juda dahshatli hadis. Deydilarki, menga jahannam ko'rsatildi. Ko'rsatilgan-a? Qayerda ko'rsatilgan? Merojda ko'rsatildi. Ko'rdim, u yer ahlining ko'pchiligi inkorchi ayollardan iboratdir. Ular erlarining qilgan yaxshiliklarini inkor qilib, biror kamchilik ko'rsa sendan hech narsa ko'rmadim deb qadriga yetmasliklari sababli
Ularning biriga bir umr yaxshilik qilsang-u, lekin sendan bir kamchilik ko'rsa, sendan hech yaxshilik ko'rmadim. Koshki senga turmushga chiqmasaydim derlar. Va shunday mazmunda hadis tugaydi. Xo'p, bu yerda nima haqida gap ketyapti? Nonko'rlik haqida gap ketyapti va sadoqat haqida gap ketyapti. Ya'ni bu sadoqat seriallardagi sadoqat emas, islomiy sadoqat. Bilamiz, erkak bilan ayolning xulqi boshqa-boshqa. Erkaklar qattiqroq, ayollar esa nozanin yaratilgan. Shuning uchun bir-biriga talpinishlari bu tabiiy hol. Bir-biri uchun yaratilganlari aniq. Ammo ayol oilada ikkinchi pilus, ya'ni ikkinchi erkak bo'lishni boshlasa, bu aniq, tasdiqlangan, ishonavering. Bir qozonda ikkita kalla qaynamaydi. Gar shunday bo'lsa, o'sha oiladan baraka ketib, barbod bo'lishni boshlaydi. Xo'p, davomi nima bo'ldi? Men musulmonman, ammo o'xshamayapti deydi. Turmushingni tamal toshiga qarab ko'rdingmi, uni nima bilan boshlading? Islomiy tushunchalarga qarab qurishni boshladingmi yoki ko'zing ko'rganlarga qarab boshladingmi? Bu yerda anglashimiz kerak bo'lgan boshlanish shunday. Aql va mantiq ko'pincha ko'zning asiriga aylanadi va biz hislarimizga yengilgan onimizda qilishimiz kerak bo'lgan eng muhim ish ilmli insonlarning maslahatini olib, o'zimizni qutqarish. Va yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, eng go'zal turmush o'rtoq yoningga yarashib turgani emas, seni jannatga yetaklaydigani. Biz o'zimizga turmush o'rtoq tanlaguncha qanchalik kelishganligiga va shunga o'xshash taraflarini birinchi o'ringa qo'ymay, ikkinchi o'ringa qo'yib, qiyin kunlarimda yonimda bo'la oladimi degan savollarni birinchi o'ringa qo'yishimiz kerak. Go'zallik o'tkinchi, qiyinchilik esa dunyo bor ekan, u bordir. Modomiki bor, u bilan barobar yuradigan yoningda qoyim va doim bo'ladiganini tanlashing kerak.